mo'min kishini baquvvat kuchli bo'lishligi uchun nimalarga e'tiborni qaratish kerak deganda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga shu avvalgi nozil bo'lgan oyatlarning ichida a'udhu billahi minash shaytonir rojim va siyabaka fatahhir kiyimingizni poklang dedi. Ya'ni musulmon kishi sog'lom bo'lishligi uchun, kuchli bo'lishligi uchun tozalikka, ozodalikka e'tibor berish kerak ekan. Nima uchun? Chunki oyat karimada Alloh kiyimingizni poklang dedi. Ibodatimiz uchun kiyim pok bo'lish kerak, jasad pok bo'lish kerak, joyimiz pok bo'lish kerak, qalb pok bo'lish kerak. Xususan namoz ibodati uchun. Ana o'sha poklik insonni salomatligiga, sog'lom bo'lishligiga sabab bo'ladi. Innalloha ta'ala tayyibun yuhibbut tayyib, nazifun yuhibbun nazafa, karimun yuhibbul karam, javadun yuhibbul jud, fanazzifu afniyatakum. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, Alloh pokdir, poklikni yaxshi ko'radi. U toza, tozalikni yaxshi ko'radi. Oliy janoblikni yaxshi ko'radi. Alloh sahih zot, saxovatni yaxshi ko'radi. Bas, hovlilaringizni pok tuting dedilar. Payg'ambar alayhissalom, Alloh pokiza zot, pokizalikni yaxshi ko'radi. Insonning qalbi pok bo'lsa, Allohga yoqadigan holat bu. Toza, yurishi, turishi, kiyimi, ustivoshi, tanasi, hovli joyi, mana bu narsalar toza bo'lsa, Allohga xush yoqadi bu ish. Bu o'rinda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yahudlarga tashbih qilmanglar dedilar. Yahudlar uyini tozalab, mazavasini ko'chaga to'kar ekan. Nima uchun desa, har bir ishda musulmonlarga xilof ish qilib kelgan. Va mana shu narsada ham musulmonlar poklikni talabdori, ular o'sha poklikka mushta ham xilofini qilib turib, ko'chaga mazava to'kar ekan. Musulmon odam o'zidan chiqqan chiqindisini, mazavasini tashqariga to'kmaydi.